2021-yilda kichik bir orzu bilan boshlangan Quvonch Medical klinikasi bugungi kunga kelib Xorazmdagi eng ishonchli tibbiyot markazlaridan biriga aylandi. Quvonch Medical klinikasi 2021-yil 21-martda o'z faoliyatini boshlagan va faqatgina travmatologiya hamda ginekologiya yo'nalishlarida faoliyat olib borgan. Xalqimiz bizni yaxshi kutib olishdi va karantin bo'lishiga qaramasdan biz mingdan ortiq mijozlarga xizmat ko'rsatishga erishdik. 2022-yilda klinikamizga xirurgiya, lor, terapiya, endokrinologiya, kardiologiya yo'nalishlari ham qo'shildi va biz klinikamizni eng so'nggi texnologiyalar bilan ta'minladik. 2023-yilda Xorazmdagi eng yuqori texnologiyalar asosida birinchi marta tug'ma skolyoz operatsiyalari, total enoprotezlash operatsiyalari yo'lga qo'yildi. Koksartroz va gonoartroz operatsiyalari joriy qilindi. Gemangioma kasalligini davolash usullari va plastik jarrohlikda eng mukammal operatsiya rekonstruktiv jarrohlik operatsiyasi joriy qilindi. Shu yilning o'zida klinikamiz asoschisi O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vaziri tomonidan Sog'liqni saqlash a'lochisi orderi bilan taqdirlandi va turkiyalik hamkor vrachlarimiz bilan birgalikda amaliyot o'tash uchun ishlarni yo'lga qo'ydik. 2024-yilda mikroxirurgiya bo'yicha shikastlangan paylarni operatsiya qilish hamda urologiya bo'limlari ham tashkil etildi. Endi urologiya bo'yicha yuqori texnologik operatsiyalar uchun eng so'nggi rusumdagi asbob-uskunalar sotib olindi. Hattoki bu texnologiya orqali operatsiya qilish Amerikaning 5 tagina shtatida mavjud. Shunga qaramasdan yurtdoshlarimiz uchun bu uskunalar yordamida prostata bezini kesmasdan lazer yordamida og'riqsiz xalos bo'lishni yo'lga qo'ydik. Shu yilning o'zida yana endoskopiya yo'nalishida O'rta Osiyoda operatsiya qilish qiyin bo'lgan POEM operatsiyasi, ya'ni yopilib qolgan qizil o'ngachni 4 mm kanal orqali kirib, nerv tizimini ishga tushiradigan murakkab operatsiya qilish yo'lga qo'yildi. Onkologik kasalliklar ko'payganligi sababli Rossiyaning Blaxina nomidagi markaziy onkologiya shifoxonasidan kuchli shifokorlar olib kelib xalqimiz uchun tekin ko'riklar tashkil etdik. 2025-yilda xalqimiz uchun yana rivojlanishda va xalqimiz sog'lig'i uchun kasalliklarga davo topishga harakat qilib kelmoqdamiz. Shu kungacha klinikamizda 10 mingdan ortiq bemorlarimiz davolangan va 8 mingdan ortiq operatsiyalar amalga oshirilgan. Klinikamiz yaqin o'rtada xitoylik hamkorlari bilan birgalikda yurtdoshlarimiz uchun ko'p tarmoqli klinikani qurishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Ancha yillardan beri minglab murakkab operatsiyalarni amalga oshirgan va minglab kasalliklarga davo topgan Quvonch Medical klinikasi barcha yurtdoshlarimiz uchun qayg'uradi.